Xabaringiz bor, fuqarolar orasida o'zboshimchalik bilan ko'p kvartirali uylarda qayta rejalashtirish, rekonstruksiya ishlarini olib borish holatlari ishchi guruhi tomonidan o'tkazilayotgan nazorat va reydlar davomida tez-tez aniqlanmoqda. Bu kabi holatlar esa ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchi boshqa aholi vakillarining e'tirozlariga ham sabab bo'lmoqda va holatlar nazoratga olinyapti. Navbatdagi lavhamizda ana shu kabi holatlarning biri haqida so'z yuritiladi. Yashnobod tumani Istiqlol mahalla hududida joylashgan ko'p kvartirali uy mulkdorlari tomonidan yo'llangan murojaat Toshkent shahar hududiy qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi nazorati inspeksiyasi xodimlari tomonidan o'rganildi. O'rganish davomida mulkdor o'zboshimchalik bilan ko'p kvartirali uyda qayta rejalashtirish, rekonstruksiya qilish ishlarini olib borgani aniqlandi. Mulkdor ko'p kvartirali uyning asosiy tayanch devorini buzib, undan eshik ochgan hamda to'siq devorlarni buzib tashlagani ma'lum bo'ldi. Ta'kidlash kerakki, bu kabi o'zboshimchalik bilan amalga oshirilgan buzish ishlari ko'p kvartirali uyning seysmik barqarorligiga hamda davriyligiga jiddiy xavf soladi. Mazkur huquqbuzarlik yuzasidan xonadon mulkdoriga Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 159-moddasi 3-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi hamda holatni avvalgi holiga qaytarish yuzasidan bajarilishi majburiy bo'lgan ko'rsatma berildi. Shuningdek, agar mulkdor yozma ko'rsatma talablarini belgilangan muddatda bajarmagan taqdirda fuqarolik ishlari bo'yicha tumanlararo sudga da'vo arizasi kiritilishi haqida ogohlantirildi. Eslatib o'tamiz, o'z manfaatingiz yo'lida boshqalar xotirjamligiga daxl qilmang.